Bugun dasturimizda oila va mahallalarda ma'naviy ma'rifiy tadbirlarni tizimli tashkil etishda jamoat va davlat tashkilotlarining hamkorligi. Andijon viloyat saylov komissiyasining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Qashqadaryoda dori-darmon va tibbiyot buyumlari ishlab chiqaruvchi O'zbekiston-Misr qo'shma korxonasi ish boshladi. Toshkentda InnovekUz 2019 innovatsion g'oyalar haftaligi bo'lib o'tdi. Poytaxtimiz O'z Expo milliy ko'rgazmalar majmuida Innovek 2019 xalqaro innovatsion g'oyalar haftaligi bo'lib o'tdi. Bu yil ikkinchi marotaba o'tkazilgan tadbirda yurtimiz va dunyoning ko'plab mamlakatlaridan ishtirokchilar o'zlari yaratgan innovatsion mahsulotlar bilan qatnashdi. Tadbir mahalliy va xorijiy tadqiqot va innovatsion markazlar, investitsiya fondlari, texnologik agentliklar, texnoparklar va biznes inkubatorlar uchun noyob platforma bo'ldi deyish mumkin. Ko'rgazmada 300 dan oshiq texnologiya startaplar va loyihalar taqdim etildi. Yangi mahalliy va xorijiy texnologiyalarni namoyish etish, mamlakat iqtisodiyoti uchun qulay bo'lgan yangi investitsiya imkoniyatlarini jalb qilish mazkur ko'rgazmaning bosh maqsadi hisoblanadi. Ko'rgazmaga Farg'ona viloyatidan tashrif buyurgan mehmonlar ham o'zlarining yangi texnologiyalari orqali ko'pchilikning e'tirofiga sazovor bo'lishdi. Ya'ni shamoldan va suvdan foydalangan holda yer ostidan yoki yer ustidan 10 metr tepalikka suv chiqarib berish imkonini beruvchi qurilmani taqdim etishdi. Asosan muqobil energiyani shu rivojlantirish bo'yicha ish olib bormoqdamiz. Jumladan, mana tabiat tomonidan berilgan quyosh energiyasi bor, shamol energiyasi bor, suvning kinetik energiyasi bor. Shulardan foydalangan holda biz ishlar olib bormoqdamiz. Innovatsiya gap kelganishlarimizdan bittasi, suvlar qiyin boradigan joylarga, demak, pastdan yuqoriga dalalar, bog'lar tiyoda bo'lsa, 10 metr pastdan 10 metr tiyoga chiqaradigan nasos qilganmiz. Bu asosan muqobil energiya, ya'ni shamol energiyasi, quyosh energiyasi, suvning energiyasidan ishlaydigan qurilmalar qilganmiz. Bu fermerlar uchun, bog'dorlar, bog'borlar uchun juda qulay. Chunki hozirgi paytda energiya tanqisligi bor. Ko'p dalalarni suvarib bo'lmaydi, lekin o'sha yerga biz hovuz qilsak, shu hovuzlarga suvni to'plab, tomchilar suvarishlarda bemalol foydalansa bo'ladi. Bundan bu qilayotgan narsamiz hammasi mahalliy xomashyodan qilingan, qimmat emas. Innovatsion mahsulotlar ko'rgazmasida Rossiya Federatsiyasidan ham qator loyihachi va ixtirochilar ishtirok etdi. Rossiyaliklar uchuvchi kamera, ya'ni dronlarning yangi modellarini namoyish etishdi. Bu ko'rgazmada O'zbekiston Innovatsion rivojlanish vazirligining taklifi bilan qatnashib turibmiz. Kompaniyamiz 5 yildan buyon Xitoy kompaniyasi bilan hamkorlikda dronlar ishlab chiqaradi va butun dunyo bozorida talabgir mahsulot hisoblanadi. Mana shu ko'rgazma orqali biz O'zbekiston bozoriga ham o'z mahsulotimizni olib kirishni maqsad qildik. Chunki bu dronlarimiz nafaqat maxsus jarayonlarda ishlatiladi, balki qishloq xo'jaligi va neft qazib olishda ham qo'l keladi. Ko'rgazma orqali O'zbekiston, shu jumladan ko'plab davlat vakillari bilan ham shartnoma tuzishga erishdik. Bu dronlarning ishlashiga kelsak, qulay, xavfsiz va uzoq masofani ko'ngildagidek tiniq shaklda olib beradi. Qishloq xo'jaligida va bog'dorchilik sohasida yangi ishlamalar, zamonaviy qulay sug'orish tuzilmalari aynan o'zbekistonlik yoshlar tomonidan ixtiro qilinayotgani tahsinga loyiqdir. Bu yaratayotgan texnologiyamiz intensiv bog'larni sug'orish sistemasi deyiladi, o'sha hisoblanadi. Bunisi birinchisi tomchilatib sug'orish bo'ladi. Bu O'zbekistonda ancha keng rivojlangan hozirgi kunda. Bunisi esa tuproq ostidan sug'orish. Bu albatta endi rivojlanyapti, ishlab chiqarishga endi taqdim etilyapti. Endi biz tomchilatib sug'orishga qaraganda tuproq ostidan sug'orishni afzalroq deb bilib, shuni buni ishlab chiqarish tadbir qilmoqchimiz. Endi tuproq ostidan sug'orishni konstruksiya haqida gapirib beradigan bo'lsam, ko'chatni ekishdan oldin yer tayyorlangan yerga 6 santimetr chuqurlikda maxsus shlankamiz ko'miladi traktorda. Ko'milgandan keyin endi maxsus shlanka deyapman, u shlankamiz maxsusligi sababi o'zini kimyoviy tarkibiga ega. U ichi g'ovak bo'lgan shlanka hisoblanadi. Ichida suv yurganda u tashqariga suv sizib chiqadi. Ya'ni polietilen boshqa bo'lmaydi, teshish shart emas. O'zi suv sizib chiqadi o'zi xossasiga ko'ra. Keyin ko'chatlar ekiladi shu nimalarning ustiga. Mana bu yerda mana ko'rib turganingizdek shoxobchamiz bor, bazamiz. Bu yerda nasos hamda regulyatorlar bor. Ushbu regulyatorlar yordamida suvning namligini, shu tuproqning namligini, suvni haroratini va suvni ko'p pastligini regulyatsiya qilish mumkin, ya'ni balansirovka qilish mumkin.
ushbu nima ekilgandan keyin ana shu yerda yuqori bosim ostida nasosda suv beriladi. Mana bu ko'chatlarimiz ko'klab chiqquncha, endi ma'lum vaqtdan keyin ko'klab chiqqandan keyin o'sha regulyatorlar ishga tushirilib, balansirovka qilinadi. Albatta bu olma hamda olxo'rning intensiv navlari uchun mo'ljallangan. Yer qatqaloq bo'lmaydi, qotib qolmaydi. Qotmagandan keyin buni texnikaga kirish kerak emas. Texnikaga kirmagandan keyin o'z-o'zidan bizga yana o'sha texnikani pullari sarlayar ekan va hokazo nimalar o'zimizga qolyapti. Tomchilatib sug'orishda o'zi suv tejaladi. Butun dunyoda qo'llanilayotgan Mobile ID innovatsion yechim tizimi ham kelgusi yillardan boshlab O'zbekistonga kirib kelishi kutilmoqda. O'zbekiston va Rossiya qo'shma korxonasi orqali mazkur tizim endilikda yurtdoshlarimizning og'irini yengil, uzog'ini yaqin qiladi va ortiqcha mablag' sarflashga hojat qoldirmaydi. Bu borada mutaxassis o'z fikrini aytdi. Mobile ID hozirgi kunda rivojlangan davlatlarda keng qamrovda ishlatilmoqda. Hozirgi kunda shu Estoniya davlatida Mobile ID juda ham keng qamrovda ishlatilmoqda va ularga juda ham katta foyda keltirmoqda. Lekin O'zbekistonda Mobile ID hali yo'q. Lekin bizning maqsad shu O'zbekiston hududlariga ham kiritib borish. Mobile ID elektron raqamli imzo bo'lib, har bitta insonni identifikatsiyasi, identifikatsion raqami, pasport ma'lumotlari va o'zini SIM kartasi orqali programma qilinadi. Mobile ID hozirgi kunda misol uchun bank operatsiyalarida yoki biror bir mahsulotni sotib olganda to'lov jarayonini juda ham tezlashtirib beradi. Davlat organlariga borib, gov.uz'da yoki biror bir davlat organiga borib qo'l qo'ymoqchi bo'lsangiz, siz u yoqqa borishingiz shart emas. Siz masofadan turib qo'l qo'yishingiz mumkin. Mazkur ko'rgazma mamlakatimiz innovatsion salohiyatini dunyoga tanitish va ilg'or g'oyalar mualliflarini har tomonlama qo'llab-quvvatlashda alohida ahamiyat kasb etadi. Buxoro davlat universitetida oila va mahallalarda ma'naviy ma'rifiy tadbirlarni tizimli tashkil etishda jamoat va davlat tashkilotlari hamkorligi mavzusida respublika video selektori yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda oilalarda mehr-oqibat, hamjihatlik yo'qolib, munosabatlarda manfaat ta'mi qo'shilayotgani, o'z bolasining tarbiyasiga loqayt ota-onalar safi kengayib borayotgani, ayrim oilalarda otaning maqomi pastligi, ijtimoiy ma'naviy muammolar sabab oilada munosabatlarda muvozanatning buzilayotgani, oilada erkakning o'rni boy berilgani yana bo'yicha oilaviy ajralishlar, jinoyatlar hamda mulkiy mojarolar soni ko'payayotgani qayd etildi. Bu muammolarga uzil-kesil barham berish maqsadida jamoat tashkilotlarining o'zaro hamkorligini yanada rivojlantirish kerakligi ko'rsatib o'tildi. Video selektorda muammolarning yechimini topishga xizmat qiladigan muhim ustuvor vazifalar va istiqbolda amalga oshirilishi lozim bo'lgan chora-tadbirlar belgilab olingan. Respublika mahallalar kengashi, O'zbekiston xotin-qizlar qo'mitasi, Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi, O'zbekiston yoshlar ittifoqi, nuroniy jamg'armasi va oila markazi faollarining murojaati qabul qilindi. Biz bu qabul qilingan murojaatda endi hozirgi vazifamiz barcha xonadonlarga demak yetkazish va mana shu barcha xonadonlar orqali demak har bitta xonadon, har bitta oilani, har bitta a'zosiga aynan o'sha oilani boshlig'i tomonidan yetkazish va mana shu demak murojaatda belgilab berilgan vazifalarga har bitta fuqaromizni demak daxldorlik hissini uyg'otish bizning bugungi kundagi eng birinchi vazifamiz hisoblanadi. Hamkorlik dasturimizdan demak qanday natijalar kutilyapti? Demak, ma'naviy ma'rifiy tadbirlar barcha hamkor tashkilotlar bilan birgalashib tizimli tashkil etiladi va ularni mana shu tadbirlarning ta'sirchanligi oshadi. Va albatta oilalarimizda, mahallalarimizda muhit yaxshilanadi, sog'lomlashtiriladi. Aholida demak salbiy o'sha illatlarga nisbatan murosasizlik madaniyati shakllantiriladi va mahalla institutini har tomonlama rivojlantirish ularni demak ish faoliyatini yanada jonlantirishga mana shu hamkorlik dasturi xizmat qiladi. Shuningdek tadbirda mahallalarda ma'naviy ma'rifiy tadbirlarni tizimli ravishda tashkil etish bo'yicha jamoat tashkilotlarining 2019 yil oktyabr-dekabr oylariga mo'ljallangan hamkorlik dasturi qabul qilinib, uning izchil ijrosini ta'minlash mexanizmlari ishlab chiqildi. 7 ta bo'lim va 24 ta banddan iborat ushbu dasturga ko'ra, oilalarda mehr-oqibatni mustahkamlash va ajrimlarning oldini olish, xotin-qizlar o'rtasida ma'naviy ma'rifiy ishlarni tashkil etish, to'y va marosimlar o'tkazilishini tartibga solish, yoshlarni vatanga muhabbat izgulik va rahimdillik ruhida tarbiyalash, muqaddas qadamjolar, ziyoratgohlar va qabristonlarni obodonlashtirish, ommaviy axborot vositalari bilan hamkorlikni mustahkamlash kabi ustuvor yo'nalishlar bo'yicha muhim vazifalar amalga oshirilishi rejalashtirildi.
Mazkur vazifalarning hayotga to'laqonli ravishda tatbiq qilinishi, mahallalarda va oilalarda ijtimoiy ma'naviy muhitni yaxshilash, aniqlangan muammolarning mutasaddi tashkilotlar tomonidan bartaraf etilishi ustidan ta'sirchan jamoatchilik nazorati mexanizmini ishga tushirish imkonini beradi. Andijon viloyat saylov komissiyasining saylovlarga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish bo'yicha oldinda turgan vazifalar muhokamasiga bag'ishlangan navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Yig'ilishni Andijon viloyati saylov komissiyasining raisi Furqatbek Buzrukov olib bordi. Dastlab Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatligiga saylov o'tkazuvchi 14 ta okrugni moliyalashtirish masalasi ko'rib chiqildi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi 150 ta deputat bo'ladigan bo'lsa, biz viloyatimizdan 14 ta deputatni aynan biz saylov jarayonini tashkil etishimiz kerak bo'lardi. Oldimizda turgan yana bitta muhim vazifa bevosita uchastka saylov komissiyalarining tarkibini shakllantirish va bevosita ularda siyosiy partiyalarga a'zo bo'lmasligini, bevosita ana shu ularda yoshi, yosh sensi to'g'ri kelishi va ana shu bevosita jamiyatda bevosita obro'ga, nufuzga ega bo'lgan fuqarolardan bevosita o'z-o'zini boshqarish organlari, jamoat tashkilotlari, mehnat jamoalari tomonidan tavsiya etilish asosida ko'rib chiqilishi va ularda tuman shahar sessiyalarida ko'rib chiqilgan holatda okrug saylov komissiyasiga taqdim etilishi va shu orqali tasdiqlanishi bo'yicha alohida yo'riqnomalarni ham oldik. Yangi O'zbekiston, yangi saylovlar. Mazkur shior ostida o'tkazilishi kutilayotgan joriy yildagi saylovlar har doimgidan o'zgacha bo'lishi ko'zda tutilmoqda. Tayyorgarliklar ham shunga munosib. Mana bu kompyuter jamlanmalari bilan jihozlangan xona xalqaro matbuot markazi hisoblanadi. Saylov paytida ular ushbu xonadan turib jarayonlarni yoritish imkoniga ega bo'ladilar. Chindan ham nafaqat saylov kunini yoritish, balki saylovgacha bo'lgan jarayonlarni xalqqa yetkazib borish, yangiliklar, nomzodlar haqida ma'lumot uzatish borasida ham ommaviy axborot vositalarining o'rni va mas'uliyati katta. Yig'ilishda ayni masalada ham so'z yuritildi. Muloqot so'ngida Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatligiga saylov o'tkazuvchi okrug saylov komissiyasining raisi, o'rinbosari, kotiblari hamda a'zolariga Markaziy saylov komissiyasining maxsus guvohnomalari ham topshirildi. Kuni kecha O'zbekiston ekologik partiyasi Toshkent viloyati partiya tashkilotining konferensiyasi bo'lib o'tdi. Unda Toshkent viloyati tuman va shahar partiya tashkilotlaridan saylangan delegatlar, ekologiya, sog'liqni saqlash va jamoat tashkilotlari vakillari, ta'lim muassasalarining professor-o'qituvchilari ishtirok etdi. Konferensiyada qator tashkiliy masalalar ko'rib chiqildi. Dastlab O'zbekiston ekologik partiyasi Toshkent viloyati partiya tashkilotining xalq deputatlari Toshkent viloyati kengashi deputatlari saylovida yuqori darajadagi tayyorgarlik bilan ishtirok etish masalalari, partiya tashkiloti oldida turgan dolzarb vazifalar muhokama qilindi. Toshkent viloyatida ham tumanlar kesimida, chekka hududlari kesimidagi ekologik muammolarni o'rganib chiqqanmiz, ularni tahlil qilganmiz va o'zimizning saylovoldi dasturimizda ushbu muammolarni bartaraf etish, xalqimizni toza ichimlik suvi bilan ta'minlash, maishiy chiqindilar masalasini hal etish, ya'ni maishiy chiqindilarni qayta ishlashni yuqori darajaga olib chiqish, qayta tiklanish energiya manbalarini keng targ'ib qilish, aholining ekologik madaniyatini yuksaltirish, mavjud atmosfera havosining transport vositalaridan va sanoat ishlab chiqarish korxonalari zararlanishini oldini olish, biologik xilma-xillikni qisqarishini oldini olish, cho'llanishga qarshi kurashish bo'yicha o'zimizning aniq raqamlarga tayangan o'zimizning mana shu saylovoldi dasturimizni belgilab olganmiz. Ta'kidlab o'tish joizki, qurultoyda ishtirok etish uchun ekologiya sohasida faoliyat olib borayotgan joylarda O'zbekiston ekologik partiyasining maqsad va vazifalarini keng targ'ib etishda faollik ko'rsatayotgan jonkuyar, fidoyi bo'lgan partiya a'zolari va faollardan 21 nafari delegat etib saylab olindi. Shundan so'ng konferensiya ishtirokchilari xalq deputatlari Toshkent viloyati kengashi deputatligiga nomzodlar ko'rsatish masalasini muhokama qilishdi. Konferensiyada atrof muhitni muhofaza qilish va shuningdek tabiiy resurslardan oqilona foydalanish masalalari yuzasidan fikr-mulohazalar bildirildi. Birimiz qo'lni qo'lga beramiz shior ostida o'tkazilgan saylovoldi mitingida O'zbekiston Milliy Tiklanish Demokratik partiyasi markaziy, viloyat, shahar va tuman kengashlari faollari, deputatlari, boshlang'ich partiya tashkilotlari, milliy madaniy markazlar vakillari, nuroniy otaxon va onaxonlar, hunarmandlar, sportchilar, partiyaga xayrixoh bo'lgan yoshlar hamda ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etdi. Mazkur tadbirni o'tkazishdan maqsad partiyaning saylovoldi platformasida belgilangan maqsad va vazifalarni amalga oshirishda partiya xayrixohlarini birlashtirish hamda partiya g'oyalarini keng targ'ib qilish.
Bu yilgi saylov kampaniyasiga yangi O'zbekiston yangi saylovlar shiorida start berilib, ilk bora mamlakatimizda saylovlar yangi saylov kodeksi asosida o'tkazilmoqda. Ushbu muhim siyosiy jarayonda faol ishtirok etib, g'alaba qozonish O'zbekiston Milliy Tiklanish Demokratik partiyasining bosh maqsadi hisoblanadi. Albatta, bunda har bir yurtdoshimiz partiyaning o'ziga xos jihatlarini anglab yetmog'i lozim. Jumladan, Milliy Tiklanish partiyasi xalqimizda milliy o'zlikni anglash hissini o'stirishga harakat qilar ekan, tarixiy, madaniy va ilmiy intellektual merosimizni ko'z qorachig'idek asrab avaylash, boyitish va yanada ko'paytirishga ko'maklashish, xalqimizning boy tarixi va madaniyatini o'rganish, yoshlarda tarixiy meros va milliy qadriyatlarga hurmat, ehtirom uyg'otish kabi keng ko'lamli vazifalarni amalga oshirib kelmoqda. Azizlar, bugun mana estafeta shaklida davom etayotgan bayram tadbirlari bizning jonajon viloyatimiz bo'lgan Navoiy viloyatiga yetib keldi. Ko'rib turibsiz, bu yerda milliy tiklanishga xos bo'lgan barcha qadriyatlarimiz, milliy hunarmandchilik, kitobxonlik, milliy kiyimlar aksiyasi kabi juda ham ko'plab aksiyalar davom etmoqda. Bunaqa bayram tadbirlarida yoshlarni shijoat bilan qatnashishi yurtimiz kelajagi uchun bir o'rinli deb o'ylayman. Barcha yoshlarni o'z safimizga chorlab qolamiz. Inson o'zgarmasa, jamiyat o'zgarmaydi. Partiya saylovoldi targ'ibotlarida ana shu g'oyani ilgari surib, xalqimizni milliy tiklanishdan milliy yuksalish sari da'vat etadi. Mitingda partiya safiga yaqinda kirgan a'zolarga guvohnomalar topshirildi. Yurtimizda aholini tadbirkorlik faoliyatiga yanada faol jalb etish va xususiy biznesini boshlashga, shuningdek tadbirkorlik subyektlari faoliyatining barcha bosqichlarida yuzaga kelayotgan muammolarni ortiqcha sarsongarchiliklarsiz va qog'ozbozliksiz tezkor hal etishga xizmat qiladigan amaliy mexanizmning samarali tizimini yaratishga doir bir qator aniq chora-tadbirlar dasturi tasdiqlangan. Shunga ko'ra, yaqinda Sirdaryo viloyatining Mirzaobod tumanida O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonasi yangidan qurilib, ish faoliyati yo'lga qo'yildi. Bugungi kunda mana shu bosh vazir qabulxonasiga o'z faoliyatimiz davrida mana sentabr oyida boshlagan bo'lsa 28 ta murojaatlar kelib chiqqan. Shu 28 ta murojaatlardan 20 tasi bugungi kunda o'z vaqtida muddati hal etilgan, faqat mana 8 tasi muddati bo'lgani uchun ko'rib chiqilmoqda tadbirkorlarning murojaatlari. Bundan asosan tadbirkorlar ko'proq kredit masalasi bo'yicha, maktabgacha ta'lim bo'yicha bog'cha qurish uchun yer masalasida, keyin mana shunday tumanimizda Mirzaobod tumanida joylashgan bo'sh binolar bo'yicha murojaatlarni kelib tushgan. Asosan kredit va yer masalasidagi murojaatlar ko'proq o'zini tashkil qiladi. Bugun tumanda salkam 1600 nafar tadbirkorlik subyektlari turli yo'nalishda faoliyat yuritmoqda. Ularning soni yil sayin ortib borayotganligini kuzatish mumkin. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019 yil 14 maydagi tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash va himoya qilish tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga asosan tashkil etilgan ushbu qabulxonaning ochilishi tadbirkorlar hamda xususiy biznesni boshlash maqsadida yurgan fuqarolar uchun yana bir qulaylik bo'ldi deyish mumkin. Bosh vazirimizda ochilganda tadbirkorlarda o'ylab ochilgan mana bu qabulxonalari munosabati bilan juda xursandmiz. Sababiki maktabgacha ta'lim davlat xususiy sherikchiligi asosida biz mana Beruniy mahallasida sobiq DSM binosini olib maqsadda yuruvdik, bog'cha qurish maqsadda. Ming afsuslar bo'lsinki, bizlar shunchalik sarson-sargardon bo'ldik. Bosh vazirimizning ochilgan qabulxonalaridan kelib murojaat qildim. Shu murojaatimdan so'ng bular shu nazoratga olib, murojaatimda mana shu xususiy maktabgacha davlat sherikchilik asosida binoni menga hozirgi kunda olib berishdi. Bosh vazir qabulxonasi ko'magida kredit olyapmiz va oladigan kreditimizga yana ish o'rni yaratmoqchimiz. Tikuv sexi, navoyxona va sotashxonalarni qurib, yoshlarni ish bilan ta'minlamoqchimiz. 20 o'rin ish o'rni yaratiladi. Tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonasi hududdagi kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish sektorlari, davlat organlari va boshqa tashkilotlar bilan birgalikda tadbirkorlar subyektlarining muammolarini aniqlaydi va ularning hal etilishini ta'minlashi belgilangan. Bu kabi sa'y-harakatlar xususiy mulkdorlar sonining o'sishiga, qo'shimcha ish o'rinlari yaratilishiga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir.
Qashqadaryo viloyatida hozirda 180 ga yaqin xorijiy sarmoya ishtirokidagi korxona faoliyati yo'lga qo'yilgan bo'lib, 2000 ga yaqin yangi ish o'rni yaratildi. Tahlillarga e'tibor qaratamiz. Qarshi shahrida 1991-2018 yillar davomida bor yo'g'i 27 ta chet davlat hamkorligida korxona faoliyat yuritgan bo'lsa, mamlakatimizda investitsiyaviy jozibadorlikni oshirish borasida olib borilgan amaliy sa'y-harakatlar samarasida joriy yilning o'tgan 9 oyida 25 ta xorijiy sarmoya ishtirokidagi qo'shma korxona tashkil etildi. Kuni kecha ularning soni yana bittaga ortdi. One World Qashqadaryo dori-darmon va tibbiyot buyumlari ishlab chiqarish bo'yicha O'zbekiston Misr qo'shma korxonasi faoliyat boshladi. نحن اليوم في مدينه قرشي 10 million aqsh dollari to'g'ridan-to'g'ri investitsiya evaziga tashkil etilayotgan korxonada gepatit C virusiga qarshi kurash va davolash uchun qulay bo'lgan dori vositalari ishlab chiqariladi. O'zbekiston va Misr Arab Respublikasi o'rtasidagi o'zaro hamkorlik munosabatlari va mamlakatingizdagi qulay investitsion muhit bizning loyihamizni amalga oshirishda zamin bo'lmoqda. Ayni paytda tarmoq ishga tushishi uchun 5 million aqsh dollarlik uskunalarga buyurtma berdik. Ikkinchi bosqichda esa korxona tomonidan zaytun yog'ini qadoqlash loyihasini amalga oshirishni ham rejalashtiryapmiz. Farmatsevtika tarmog'i yo'nalishda viloyatda yagona bo'lgan korxona respublika miqyosida ham gepatit C virusiga qarshi kurashish va davolash vositalarini ishlab chiqarishga mo'ljallangan ilk majmua hisoblanadi. Qashqadaryo dori-darmon davlat unitar korxonasi Misr Arab Respublikasining investorlari bilan birgalikda qo'shma korxonasi tuzildi. Bu korxonaning tuzilishidan maqsad virusli gepatit C ga qarshi dorilarni 3 barobar arzon narxda ishlab chiqarish ko'zda tutilgan. Chunki xorijdan kelayotgan dorilar juda ham qimmat bo'lib, gepatit C ga qarshi ishlab chiqaradigan dorilarimiz 3 barobar arzon narxda ishlab chiqariladi. Ma'lumotlarga qaraganda, gepatit C virusi bilan kasallangan bemorlarni 3 oylik davolash kursi uchun xorijdan keltiriladigan dori-darmonlarga ko'p mablag' sarf etiladi. Korxona ishga tushgach, xarajatlar 2 barobarga kamayishiga erishiladi va 40 dan ortiq yangi ish o'rni yaratiladi. Suv xo'jaligi sohasini yoritib kelayotgan jurnalistlar uchun Farg'ona va Andijon viloyatlariga media tur uyushtirildi. Media turning 1-chi kuni Farg'ona shahridagi Asia Fergana mehmonxonasida Suv xo'jaligi vazirligi milliy hamkor hisoblangan Yevropa ittifoqi tomonidan moliyalashtirilayotgan O'zbekistonning suv resurslarini barqaror boshqarish dasturi 1-chi va 3-chi komponentlarining taqdimoti o'tkazildi. Mazkur dasturning 1-chi komponenti Germaniya xalqaro hamkorlik jamiyati tomonidan xalqaro suv resurslarini boshqarish instituti bilan hamkorlikda amalga oshirilayotgan bo'lib, Andijon, Namangan, Farg'ona, Sirdaryo, Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlaridagi pilot hududlarida 6 ta tajriba maydoni tashkil etilgan. Ularning umumiy maydoni 60 gektarni tashkil etadi. Tajriba uchastkalariga jami 70 mingdan ziyod mevali daraxt ko'chatlari ekilgan. Ularni suv tejovchi zamonaviy tizimlar orqali xususan tomchilatib va yomg'irlatib sug'orish yo'lga qo'yilgan. Dasturning 3-chi komponenti Markaziy Osiyo mintaqaviy ekologik markazning O'zbekistondagi filiali tomonidan amalga oshirilmoqda va jamoatchilikning suvni tejash bo'yicha xabardorligini oshirishga qaratilgan. Taqdimotda Germaniya xalqaro hamkorlik jamiyati, xalqaro suv resurslarini boshqarish instituti va Markaziy Osiyo mintaqaviy ekologik markazning O'zbekistondagi filiali vakillari jurnalistlarga bajarilgan ishlar haqida ma'lumot berdi. Birinchi komponentimiz Germaniya taraqqiyot hamkorlik agentligi tomonidan va uning hamkorlari, ya'ni xalqaro suv boshqarish instituti va Avstriya atrof muhit agentligi bilan birgalikda amalga oshirilayotgan komponent bo'lib hisoblanadi. Bugungi kunda bu komponentimiz 6 viloyatda O'zbekiston Respublikasida faoliyat olib borilyapti. Asosiy maqsadlardan biri bu komponentning O'zbekiston Respublikasida 2 ta tanlangan havza daryolarida havzaviy boshqarish dasturini olib kirib, Yevropadagi erishilgan shu havzaviy boshqarishdagi yutuqlarini qanday qilib O'zbekiston Respublikasida ham amalga oshirish maqsad qo'yilgan. Media turning 2-chi kuni jurnalistlar Sirdaryo sug' irrigatsiya tizimlari xavfsi boshqarmasining Farg'ona tumanidagi tajriba maydonida bo'lishdi. Tajriba maydoni uchun suv yetib borish qiyin bo'lgan toshloq joy tanlangan. Bu yerda O'zbekistonning qishloq hududlarida suv resurslarini barqaror boshqarish dasturi ko'magida 11 gektarlik intensiv bog' barpo qilingan. 10 ming tubga yaqin olma, shaftoli, gilos, bodom ko'chatlari o'tkazilgan. Shundan 6 gektari tomchilatib, 2 gektari yomg'irlatib, 3 gektari oddiy
usulda sug'oriladi. Dastur doirasida avtosamosval, ekskavator, mini traktor taqdim etilgan. Yana boshqa texnikalarni yetkazib berish ko'zda tutilgan. Tajriba maydonida Agro Drip kompaniyasi texnologiyasi asosida o'rnatilgan tomchilatib sug'orish tizimi jurnalistlarda katta taassurot qoldirdi. Bu avvalo texnologiyaning bir qismi bo'lgan kichik meteostansiya bilan bog'liq. Mo'jazgina bog'ning 3 nuqtasiga o'rnatilgan qurilmalardan ma'lumotlar meteostansiyaga uzatiladi. O'z navbatida markaziy serverda meteostansiyadan kelib tushgan ob-havo, sarflanayotgan suv hajmi, bug'lanish darajasi haqidagi ma'lumotlar tahlil qilinadi. Ob-havoga qarab tizim avtomat tarzda tomchilatib sug'orish usulida berilayotgan suv hajmini ko'paytirishi yoki to'xtatishi mumkin. Tizim mobil ilova yordamida ham boshqariladi. Asosiy maqsad demak 3 usulda ham qanaqa sug'orish mumkin, qancha suv sarf bo'ladi va sarflangan suvni misol uchun yil davomida sarhisob qilib qaysi usul O'zbekistonda yoki shu hududda to'g'ri keladi. Qaysi usulda barqaror hosil olish mumkin, qaysi usulni misol uchun qo'llaganda ko'proq tejaladi. Yoqilg'i, yer resurslaridan misol uchun foydalanganda oqilona foydalanadimi yo'qmi, barqaror hosil oladimi yo'qmi? Shularning hammasi, demak, shu savolimizga javob olishimiz mumkin. Bir ikki kishi mana shu 11 gektar bog'da hozir ikkovimiz eplayapmiz. Buni afzalli tomoni ikki kishi yo bir kishi nima qilsa bo'laverar ekan. Dorisini ham eritmaga solasiz, o'sha gektarga 100 kilodan 200 kilodan eritmani qilib turib, o'sha nimani solganimizdan keyin eritmani o'sha nimadan bachoyda o'zidan ketaveradi. Birinchi, ikkinchi, uchinchi blogimizga 120 kuba. 120 kuba suvni haydash uchun o'sha ketadigan dorini o'shanga solamiz. Keyin shu 120 kuba suvni haydaganda ichida shu dorisi ham birga ketaveradi. Uni addeni traktorda olib kelib, solib, qanaqa nima qilmas ekan. Shu afzalli tomonlari juda ko'p ekan. Quva tumaniga qarab yo'l olgan jurnalistlar Quva O'rta Bo'z anori suv iste'molchilari uyushmasi mazkur hududdagi kanallarda suv o'lchash va taqsimlash inshootlari bilan tanishdi. Uyushma Quva tumanidagi 1302 gektar sug'oriladigan yerlarga xizmat ko'rsatadi. Shundan joriy yilda 161 gektarga g'alla, 121 gektarga g'o'za ekilgan, 995 gektari bog', 10 gektari tutzor, qolgan qismini tomorqa xo'jaliklari tashkil etadi. Quva O'rta Bo'z anori suv iste'molchilari uyushmasi hududida suvdan foydalanish vegetatsiya davrida ob-hayotni adolatli taqsimlash borasida media tur ishtirokchilaridan tushgan savollarga kengash raisi Masura Sayfiddinova javob berdi. Shuningdek, mehmonlar Quvaning o'ziga xos tashrif qog'oziga aylangan anorzorlar, ushbu meva daraxtlarini sug'orish usullari bilan tanishdilar.